kızım sevip koyayım. Ona sıfatı da birge gepleşeyim ben. Şu narsa doğru mu? Eğer gepleşmesem bu sevgi çukurlaşıp gitsen mi akıl ama kızım 14 yaş. 14 yaş kızın sevip kalışı bu psikoseksual sevgi yani bu uşa osmurlik paytda separasiya paytida bir bo'lib o'tadi. Ya'ni o'zini chegaralarini paydo qiladigan sevgi hisoblanadi. Bu sevgi emas, endi bu gormonlarni o'sha bir jumbushga kelishi, ya'ni qiz o'zini juda go'zal hisoblaydi, yigit o'zini endi erkak bo'lib qolgan, yigitcha bo'lib qolgan, sochlari chiroyli, kamari chiroyli. Bular baland, zo'rlab qo'ygandan o'zining erkakligini his qilib qo'ygan, qiz bolaligi mazani hali aytganimda qilasan, men seni sevaman, boshqalarga qaramaysan, faqat meni deysan degan hali repetitsiya bo'ladi. Bu paytda onani mana shu psixoseksual sevgiga aralashib, u yigit nima dedi, sen nima deding, bekorimda o'tibsan, sen to'xtashing kerak, qilishing noto'g'ri. Siz faqat gina ota-ona sifatida o'zini qanday boshqarish kerakligini, bu nima uchun bo'layotganligini, buni oxiri nimaga olib borishini, ya'ni yo oila qurish kerakmi, yo vaqtni o'shanga sarflash kerakmi, o'qish nima uchun kerak, ilm olish nima uchun kerak, ilm olgandan keyin ishlash nima uchun kerak, hayotda o'z o'rnini topish nima uchun kerak. Sevgi nima uchun kerak? Sevgini shu yoshda olib qolib 26 yoki 23 yoshgacha, ya'ni 14 yoshdan 23 yoshgacha 10 yil sevib yursa bo'ladimi? Shu haqda bolangizga gapirib berishingiz kerak. Ya'ni 10 yil 13 yoshdan 23 yoshgacha, masalan 23 yoshda oila qurish kerak bo'lsa, 10 yil mana shu gaplashib, sevishib yurish yo'q. Narsa ekanligini. Ular baribir 2-3 yilda yoki 1 yilda yoki 6 oyda yoki 1 oyda urushib qolishi mumkinligini haqida balki shunaqa bo'lishi mumkinmi deb gaplashib ko'ring. Xo'p, bo'lmasa turmush qurish mumkinmi deb savol. Bu yigit uylanadimi deb savol bering. Siz turmushga chiqasizmi deb savol bering. Agar siz bu sizni o'g'lingiz bo'lsa, siz uylanasizmi? Mana men onangizman. O'g'lim, siz yaxshi ko'rib qolibsiz. O'sha hurmat qilibsiz o'sha qizni. Uylanasizmi? deb savol bering. O'qizining oriyatini, singlisining oriyatini, opasining oriyatini, oilaning oriyatini saqlash nima degani va do'stlik nima degani? Do'stlik qanday chegaralari bor? Qiz va yigitning o'rtasida do'stlikning qanday chegaralari bor? Sevdim degan so'zni mas'uliyati qanaqa? Sevdim degan so'zni mas'uliyati uylanishga borib taqalmasa nima uchun sevib yurish kerak? Mashqaqda farzandingiz bilan kesatmasdan, baqirmasdan shu savollarga o'zim ham javob qidiryapman degan ma'noda suhbat qurishingizni va bunga sabringiz yetishini va bunga o'sha savollarga o'ylab javob berishingizni iltimos qilardim. Bunda siz dono ota-onaga aylanasiz. Ota-ona dono bo'lgani ma'qulroq. Yana qanaqa ota-ona bor? Ilmiy ota-ona bor, ya'ni ilm bilan tushuntirib berishadi. Yana qanaqa ota-ona bor? Noluvchi ota-ona bor. Ey sanaqa boladan boringdan yo'g'ing yaxshi. Sen meni g'urgit qilsan. Umuman zerikib ketdim sandan. Topgani ertadan kechgacha sen sanlar deb ishlayman. O'zimga umuman qaramayman. Men bu noluvchi ota-ona bolani aybdorlik hissiga tayyorlashadi. Aybdor bo'lib qoladi bola ota-onani oldida. Va aybni ko'tarmaslik uchun nima meni tug'di? Tug'mang edi, ya'ni urush boshlanadi. Yoki maqtanuvchi ota-ona durusini topsa sen bo'lmasmi? Kim qo'yibdi senga o'zi sevishdi? Sen shunga yarab qolding. Mana bu tepadan kelib bolani oyoq osti qiluvchi ota-ona. Yana qanaqa ota-ona bor? Agressiv ota-ona bor. Dabdalang chiqarib tashlang, pul bermay uydan haydavorim. Dushman ota-ona bor. Farzandidan ayb qidirib, o'shani har safar yuziga solib, mana shuni mana shunaqa eplolmaysan, mamday bo'lasanmi degan ota-ona. Eng yaxshisi dono ota-ona. Dono ota-ona farzand bilan to'g'ri yechim topib, qaror chiqarib, o'sha sevib qo'ygan tuyg'ularini o'zi boshqarib, o'zi bostirib, o'zi uni do'stlikka aylantirguncha oldida turib beradi. Donomisiz, bolangizni hurmat qiling. U malikangiz bo'ladi, sultoningiz bo'ladi.
Sultanım da bir gelene o sultan bo'ladi. Ustdan kulmang, hissiyotlarni ustdan kul. Siz ham shu yerda balkim sevib qo'ygandirsiz.